Assalomu alaykum. Demak, darsimizni boshlasak bo'ladi. Bugungi darsimiz demak Spring Framework bilan tanishishni boshlaymiz. Spring'ni tushunchalarini praktikada mana o'rgandik, ishlatdik. Lekin endi nazariy qismlarini qanaqa mana shu o'zi tagi qanaqa ishlashini, qaysi tushunchalar bor, nima o'zi tanishishni boshlaymiz. Demek başladık bulmasam. Karayın, demek biz nima üçün Spring işletemiz? Bu özü nima? Java'ya nima alakası var? Maaşlardan başlayımız. Demek Java'da oşa ötken safar etkendik frameworklar var. Frameworklar var. Bu Osha biznes funksionallarını tez qilish uchun mo'ljallangan tayyor solutionlar yig'indisi, yechimlar yig'indisi bo'ladi bu. O'shanga yo'naltirilgan bo'ladi, demak. Demak, eng mana mashhurlari bu Spring Framework hisoblanadi Java'da. Bu Java'ni kak anu native nimalarga ham aylanib qolgan. Как будто mana Python olsangiz, сразу nima deydi u yerda? Django'da nima qiladi, to'g'rimi? Django'da o'sha tayyor anular bor. O'sha yechimlar. Unda Spring asosan ishlatiladigan. Spring, Hibernate, o'sha katta-katta frameworklar bor. Demak, Hibernate'ni ham o'sha gigant bu Spring o'z ichiga olgan. Demak, endi nimaga Spring desa, mana yozib qo'ygan. Bu dokumentatsiyani tashab qo'ydim har bitta slaydga. Mana shuni kirib o'qib chiqishlaringizni tavsiya etaman. Buni ba'zi joylariga demak chuqurroq to'xtalamiz. Intervyuda so'raladigan asosiy tushunchalar bor. Ularga chuqurroq to'xtalamiz, misollarda ko'ramiz. Har xil misollarda. Ba'zi общий tushunchalar bor. Bilishingiz nima optional hisoblangan, ular bilan ham tanishib o'tamiz. Demak, bu programmani demak o'sha dasturni tez qilishga, Java'da va oson qilishga va demak nima deydi, safe degani haligi Hafsız. bezopasni deydimi? O'zbekchasi nima edi? Kemik qoldi. Hafsız. Xavfsiz qilish uchun mo'ljallangan framework bu. Demak, tez, oddiy va produktiv qilishga mo'ljallangan va butun dunyo bo'ylab o'sha eng mashhur frameworklardan, Java frameworklardan biri hisoblanadi. Bu juda katta-katta kompaniyalar ishlatiladi. O'sha Netflix, ishqilib Google, Microsoft katta kompaniyalar ham mana shu Spring'ni ishlatadi o'zida. O'zini frameworklari ham bor. Bu lekin o'sha mana bu Spring ko'p juda ko'p nimalarga tayyor yechimlar bo'lgani uchun bu yoqda shu framework juda mashhur va ishlatiladi. Java bilan bog'liq o'sha proyektlarda. Demak, bu yoqda mana nimalari bor o'sha plus tomonlari gapirilgan hozirgi aytganlarimizni. Demak, hamma o'sha juda mashhur, hamma joyda juda ko'p va flexible, juda tez o'sha va produktiv hozir aytganlari mana bo'yicha safe, bezopasniy va support, ya'ni ixtiyoriy nima bo'yicha o'sha dokumentatsiya deysizmi, videolar deysizmi, umuman o'sha yo'lmasam sertifikatsiyalarmi, umuman juda support tomonlama bu juda keng. Keyingi nima ishlar qilish mumkin bunda? Demak, o'sha
Bunda demek mikroservisler kılış mümkün. Demek bu reaktif degen çünçe var. Bunga hazır. Bular ge umman toxtalmaymiz. Prosta nima ekanligini o'sha nima ishlarni qilish mumkinligini bu yerda aytib o'tilgan o'zi umman high level juda. Sochi mana Spring'da o'sha web flux degan narsa bor. Bu reaktif hisoblanadi. Ya'ni Spring'ni reaktif nimasi, implementatsiyasi. Bizda hozir reaktivni ishlatmayapmiz. Bunun için reaktiv qiladigan bo'lsangiz, reaktivning ham o'ziga uni nimalari bor? Misol uchun Postgres buni poddержка qilmaydi misol uchun. Uni poddержка qiladigan DB'lari ham уже xos DB'lari bo'ladi-da. O'sha MongoDB poddержка qiladi yo boshqa DB'lar poddержка qiladi. Relational database'lardan ba'zilari poddержка qiladi bunu. Reaktiv nimalarni. Reactive based application'ların bu nimani turunu. Demek mikro servislerini cüda tez ve kolay kılıp kötarış mümkün Spring'de. Tayyar yeçimler var. Maaşı mikro servisler kuruş için. Mesela cloud, web application'lar için MVC, ben bu pattern arkalı nimala kuruş. Oşa web application'lar ya mesela serverless bo'lgan ya'ni umuman faqat biznes funksionalni yozib ketiladi hech qanaqasiz anu struktura nima kerak emas o'sha lambda function deydi shunga o'xshagan ya'ni cloudda o'sha ba'zi bir AWS'da o'sha nimalari bor o'sha Spring'ni qisqasi batch operatsiyalar ya'ni o'sha nima deydi uni joblar o'sha scheduled joblarni qilishlar bunda juda qulay amalga oshirish mumkin bu Spring qilish mumkin bo'lgan ishlar bu yoqda qisqa o'sha bitta slayd bilan berib ketilingan o'sha mikroservis o'zi nima mikroservis bu juda Sadece mana monolit bo'ladigan bo'lsa bizda struktura user interface bo'ladi bitta va o'sha yerda business logikalar va data access layer DAO deydi bizda o'sha repository to'g'rimi? Va bitta database bo'ladi. Demak mikroservis architecture'da demak bitta user interface bo'ladi va bir necha mikroservislar bo'ladi. Misol uchun o'sha payment mikroservis bo'lishi mumkin. Demak, vasilani modullar bo'yicha bo'lishi mumkin va har bittasini o'zini database bo'ladi deb. Maqsad buni bo'lishdan o'sha biror bir o'zgarish bo'lsa, biror bir o'zgarish bo'ladigan bo'lsa, o'shatni o'zini o'zgartirasiz, o'shatni deploy qilasiz, o'shatni fix qilasiz. Qolganlariga siz ta'sir qilmasligini aniq bilasiz. Va scale qilganda ham o'sha applicationni instansini scale qilasiz. Misol uchun faraz qiling, sizda siz applicationingiz qanaqadir periodga bog'liq. Ma'lum bir misol uchun bilet sotadigan nimalar bor, o'sha servisingiz bor. O'sha periodda nima qiladi? Anu bir kunda millionlab anular zaproslar bo'lishi mumkin, milliardlabmi bilmayman. O'shanda aynan o'shanga mos servisingizni instansini scale qilasiz. Bir necha qilasiz, qolganlarini qilmaysiz. Agarda siz monolit bo'ladigan bo'lsa, siz ma'muni scale qilishingiz kerak bo'ladi, ma'muni o'zini. Bunda o'sha load balancer deydi, uni 2ta, 3ta, 4ta, 5ta qilib qo'yishingiz mumkin ko'pi bilan. Uni juda ko'p qilaversangiz, sizda
bu katta de juda application ana qolganlar ham bir noto'g'ri bo'ladi-da bu unga mo'ljallanmagan o'sha scale tomonlar ya'ni vertikal oshirish gorizontal ya'ni application instance'larini ko'paytirish bu mikroservis bizga o'sha tomoni bilan qulay. Mana shu narsalarni Spring juda tez qulay tayyor yechimlari bor Spring'da shu narsalar. Bularni endi biz vaqtimiz ulgurganimizcha ko'ramiz. Sizlardan kelib chiqqan holda, Xudo xolasa, praktikada. Siz bizim mana shu 4 ta teamni mana shu 4 ta moduldagi mikroservisda qilamizmi yoki siz ana monolit ko'taramizmi? Hozircha monolit. Hmm. Endi bu yoqda hozir o'rganadigan narsalarimiz ko'p. O'rganaveraylik, Xudo xolasa. Hozirgisi o'ziman sal noto'g'ri misol keltirdim. O'zi aslida mikroservisning nozik joylari bor-da. Hozirgisi service oriented architecture'ya doğru geldi. Yani service based. Üç kıl çünce vardı. Mana. Manalit var. SOA var. Ve mikroservis architecture vardı. Nümada cüda küçük bir adam o. Mikroservisin özünün talepleri vardı. Az mikroservislerge içeye girmemiz. Mikroservis bu içemez. Nümamız. Prosto Spring'e bağlı joy bo'lgani uchun umumiy tushunchani berib ketmoqchi edim. Okay. Juda kichik bo'ladi. Ya'ni bitta entity bilan ishlaydi даже. Uzoq o'sha o'rtachada maksimum 2 ta 3 ta. Man qilgan mikroservislarda o'sha ishlagan joylarimda bitta, ya'ni bitta entity olib beradi, o'shani nimasini qiladi. O'shanga responsible bo'ladi. Ikkita ikkinchi tushunchaga nima bo'lmaydi-da. Accounting mi? Account. Misol uchun. Ya başka çünçe şu çünçe anonsu responsible boladı. Sizlerin yanında az etmekçi bu genim. Hazır gidemem bu içi de payment içi de bir çünçeler köpü doğru mu? Yani bir neçe entitiler var. 10-20'ye yakın. Hayatta mikroservis unaka bu muydu? Proses etiket yapmam. Yani böleklerge bölünse o mikroservis boladı degen nümemez. Mikroservisin özünü nümesini bir tanış çıkamız. Talepleri var, şartları var. O şenge yani service oriented architecture degenem için çabar. O şenem bil koyunla degen bana etiket yapmam. Siz savalinize cevap hazırça bizde manelit boladı. Biz kılalsak, ülgürsek lekin bizim maksadımız indi sila bilen mi ya başka la bilen mi oşa nümen ok çıkamız bunu oşa kim yine devam etip anı okuladiyen bulsak daha olası step oşa en ahirgisi bunu mikro servis nümesi yap çıkış oşa anonsige servis based ki oşa mikro servis arkitekçige yap çıkış en ahirgi görmüş Etap alıyorsun. Lekin ham İyi. bunu ham kerak. Buni ham o'sha mos ishlaydigan joylari bor. O'rtacha hozirgi bizani applicationimiz uchun mana bu study center'larga o'xshaydigan case uchun mana shu jar ya'ni fat jar ya'ni monolit arxitektura juda mos tushadi. Qulay juda. Buni o'ziga yarasha minuslari ham bordi. Bu arxitekturani. Lekin hozirgiga bu ko'proq mos tushadi. Endi shunaqa case'lar bor. Application'lar ularga faqat ko'proq mana bu mikroservislar to'g'ri keladi stili. Demek hani mikro projektlerini mikro servis gibi bölüşte projektin kaçınılık katta ya ki kompleksi gibi karabmez şu logikası Keskin. gibi karab bölerken de Logik doğru mu? yapar. Albatta. Düşerdi mi Albatta. düşmedi mi? Şuna Biz hani kendimiz stadyayla ki o mikro servis şart emez bizge. Yok. Ortaça bunu özü talepler var diyor. Şa, mikro servis kaysı numaralarge mas çoğadı. Şu Kaysı talepler bulan tasvip case'lerge. gereken de güzel. Bu da halasa indi
Xudo nima xolasa nima bitta ders bo'ladi mikroservislar bo'yicha oxirroqlarda. Ya'ni hamma nimalardan tugatishimiz kerak. O'sha bu yoqda o'sha qanchalik tez olishimizga qarab tanishtirib boramiz nimalar bilan, arxitektura bilan. Endi biz hozir fokus nima-ku aslida strong juniorga fokus qilingan middle hisobi bo'ladi, lekin middle uchun anu kerak deb просто vaqt kerak. Middle o'zida o'zi bo'lib qolish qiyin, даже kuchli kirgan bilan ham keyslarni ko'rib chiqish kerak deb bilim, nazariy bilim bo'lishi mumkin, lekin opt ham yetarli bo'lishi kerak bo'ladi. O'shaning uchun biza hozir ulgursak, bilmayman, mana shu bu proyektda uni ko'rsak, balkim Kings'da kichkinaroq proyekt olib turib, просто biznes logika kichkinaroq bo'lgan, uni balkim bu strukturada qilish, manda o'sha rejasi bor, unaqa qilishimiz mumkin. Qanchalik tez tugatishimizga bog'liq. Yaxshi. Endi demak, Spring'ni ba'zi tushunchalar bor. Shular bilan tanishishni boshlaymiz. Bular bilan sizda intervyularda so'raladi. Ichiga kirib so'raladi o'sha Spring'ni bilaman deb rezyumingizni yozgan bo'lsangiz, aniq so'raladigan savollar bor. Bo'lamasu, lekin bularni bilib qo'yishingiz kerak. Bularni nimada unaqa so'ramaydi. Intervyularda. Demak, lekin bilishingiz kerak bo'lgan Spring nima qulayliklari bor. Demak, predefined templates, demak, bu yoqda o'sha tayyor o'sha bu Spring framework of frameworks deyiladi-da o'zi o'sha framework. Demak, frameworklarni frameworki o'sha ichiga olgan tayyor yechimlarni. Bu birinchi qulayligi bo'lsa, keyingisi loose coupling. Loose couplingga hozir to'xtalamiz. Dependency injection bo'yicha, yo'q bo'yicha tushunchalari bilan tanishamiz. Bu ham bitta qulayligi. Then easy and simple to test. Spring bilan ishlash qulay va simple to test degan. To'g'ri, simple to test bo'lishi mumkin, lekin easy deganiga bilmayman, unchalik qo'shil man EGB'da to'g'risini ishlab görmeyenman. Java binla bilan man bu alohida Java'nın o'zini nimasi bor deb eskanu bu nimada oldinlari qadim zamonlarda ishlatishardi. Hozir Spring nima qilgandan keyin uni ishlatishmaydi EGB'ni. Enterprise Java bin o'sha bilan solishtirganda to'g'ri easy, lekin o'zi bunaqa qaraganda Spring juda nima emas, unchalik наоборот kompleks deyishadi, tushunchalari juda ko'p bo'lgani uchun. Xo'p, davom etamiz. Juda tez nima qilish mumkin? Development qilish mumkin, biror bir proyektni ko'tarish, biror bir MVP proyekti qilish uchun. Man bu Java EB bundan ko'ra ancha tez qilish mumkin. Keyingisi strong abstraction borligi bunda o'sha bu man bu GPA GDBC'larni ixtiyoriy nimalari juda ko'pligi bu haqida o'tgan darsda gaplashgandik. Man bu GPA'larni haqida ayniqsa man bu GMS Java Message servis, ya'ni bularni turli xil nimalari bor. Xuddi mana bu GPA'ga o'xshab turli xil implementatsiyalari bor. Ya'ni abstraksiya kuchliligi, keyingisi web frameworklarni o'sha well organized qilinganligi va ishqilib bu yoqda nimani aytgan? Так. Technology specific. Так, bunu bilmedim. Nimaga bunu yazgarligi? Hop, keyingisi.
lightweightligi, iyok borligi, az iyok ya demek toxtalamiz. Nima uchun qanaqa qilib ishlatilishligi, lekin bu yoqda lightweightligi aytib o'tgan, mana bu EGB'den ko'ra ancha mana bu joyi egallashi tezligi va joy kam olishligi bo'yicha plus. Demak, transaksiyalar bo'yicha yaxshi tomoni bizaga qulayligi hisoblanadi Spring. Tak, devam etamiz. Hop. Endi qarang, mana shu tushunchalar bilan yaxshiroq tanish bo'lishimiz kerak. Bular juda mashhur tushunchalar. Bu demak Spring'e bog'liq bo'lmagan tushunchalar. Yo'q dedi. Inversion of control. Bu o'sha siz Python'da ishlaysizmi? Yo'lmasam boshqa Spring'siz, framework'siz ishlaysizmi? Bular abstrakt tushunchalar hisoblanadi. Prinsiplar hisoblanadi mana bu. Inversion of control degan. Hop, bu nima uchun kerak? Inversion of control. Bu biz biz demak tushunchalar bilan ishlayotganda bizada demak iyok tushunchasi bu umumiy tushuncha ekan, abstrakt tushuncha va bu narsa Spring'da qo'llanilgan. Shunisi bilan ustunliklardan biri bu. Bu tushunchani mash framework qo'llay bilishi. Demak o'zi nima desa, mana shu qarang, inversion of control is a principle in software engineering which transfer the control of objects or portion of program to container or framework deyapti. Demak o'sha binni, ya'ni obyektlar yaratilishini nimaga chiqaradi? O'sha frameworkka yo bo'lmasam konteynerga chiqaradi. Demak, ya'ni bu bilan decouple qiladi, ya'ni loose coupling deydi. Ya'ni bog'liq bo'lib qolmaydi. Demak, qulayligi mana. Decoupling execution the task making it easier to switch different boshqa implement decoupling nima desa o'sha abstraksiya qilib ketdik biz, uni turli xil implementatsiyalarini xohlaganingizda olish mungkin. Yo masalan modularity dedi, keyin testing uchun qulayligi, chunki biz uni ixtiyoriy o'sha test qilayotganda biz new qilib yaratib ketmayapmiz, uni mock qilish imkoniyati bo'ladi bizda. Tak, endi mana buni tushunchalar bor, yo'q bor va dependency injection tushunchasi bor. Ba'zan chalkashtirishadi buni. Yo'q, bu abstrakt, o'sha bu prinsip dedik. Dependency inversion bu injection bu nima? Haqiqiy konkret nimasi bu? Implementatsiyasi yo'qni. Demak, bu DI'dan tashqari ham boshqa nimalar bor? Boshqa turlar ham bor bunun. Servis lokator dedi, demak, events dedi, yo bo'lmasam boshqa turlari bor. Bu yerda hozir to'rttasi berilgan. Xo'p, qarang. Inversion of control, demak, yo'q ekan bu. Dependency inversion principle, demak, bu prinsip ekan bu principle. Bu dependency injection esa bu pattern ekan konkret. Mana bu io container, bu Spring'daki io container, bu application context. Bizada Spring'da application context bo'lib kelgandi. Ya'ni io container vazifasini hozirlarga ko'ramiz konkret misollarda.
Bu üçüsü üç xil narsa misol uchun mana principle pattern framework. Demek bunu men bu yoqda mana bu tushunchalar demak bilishingiz mumkin. Prosta aytib ketilgan principle nima desa bu abstraksiya. Guide to design. Pattern is an implementation that resolves a particular problem. Misol uchun mana bu yerda ikkita misol keltirilgan. Misol uchun mana biz rivojlanishimiz uchun o'qishimiz kerak, to'g'rimi? Shunaqa umumiy tushuncha bo'ladigan bo'lsa bu, misol uchun umumiy, ya'ni shior deydimi, shunaqa bo'ladigan bo'lsa, bu pattern, pattern nima desa, konkretni o'sha ya'ni konkretni case bu. Ya'ni in our country mana yozgan each medical doctor guarantee is supported to teach 6 months in a far away village to complete his or her degree. Demak, nima deyapti? Bizani o'sha mamlakatda har bitta o'sha doktor deyapti, kafolatlangan 6 oylik nima bilan o'qitish bilan anoq qilingan, kafolatlangan uzoqdan keladigan qishloqlardan keladigan doktorlar uchun, to'g'rimi? Bu ya'ni kimligi uchun konkret, ya'ni pattern nimaligi mana bilishingiz uchun bitta misol keltirilgan bu yoqda. Prinsip bu umumiy abstrakt bir tushuncha. Bu yoqda mana demak, ya'ni aytilmoqchi bo'lgan narsa bu yoqda yo'q, bu konkretni nima emas, bir prinsip. Bu hamma nimaga keturadi bu? Hamma tillarga, daje misol uchun Java mi, Python mi, boshqa mi bo'lsa, mana bu narsa Python'da bo'lmasligi mumkin bu narsa. Bu faqat Java'da bo'lishi mumkin. Python'da o'zini bir qulay nimalari bo'lishi mumkin. Yo'masam C Sharp'da. Bu konkretni case'dan kelib chiqib ana bo'ladi. Bu bular bo'yicha savol bormi? Davom etamiz. Xo'p, misol ko'ramiz. Mana hozir yo'q, bu patternligini aytdik. DI demak konkretni, demak yo'q bu umumiy abstraksiya ekan, abstraction bo'ladigan bo'lsa, dependency demak injection bu pattern dedik, ya'ni konkretni bitta case uchun. Buni turlari bor mana. Constructor based yo masam setter based, ya'ni method based va property based injection orqali amalga oshiriladi. Bu yoqda mana qarang, oddiy holatda DI'siz ko'rinishi berilgan. Mana misol uchun text editor degan klass berilgan, ichida spell checker degan nimasi bor. Misol uchun bu klass deylik, bu abstract nima interfeys bo'lishi mumkin, yo'lmasam konkretni klass bo'lishi mumkin. Bu yerda endi konkretni klass ekan hozir. Xo'p, bu yoqda mana konstruktorda buni set qilib ketgan, ya'ni new qilib objektini, buni instance'ini yaratib ketgan, to'g'rimi? Bu yoqda siz text editorni ma'munisini konkretni nima qilib qo'yapsiz? Tight coupling qo'yapsiz-da, faqat mana shuni bog'lab qo'yasiz bu obyektga. Demak, bundan boshqa ham nimalar bo'lishi mumkin? Qarang, buni nima ko'rinishi qanaqa bo'ladi? To'g'ri ko'rinishi, ya'ni DI da konstruktor orqali ana ko'rinishda bo'ladi. Xo'p. Ana men betga buni tashqaridan kelgan narsani bu yoqqa set qilgan ichidagiga. Demak, bu bo'lishi mumkin abstrakt klass bo'lishi mumkin, yo'lmasam bu interfeys bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Ya'ni buni turli xil nimalari bo'lishi mumkin, implementatsiyalari bo'lishi mumkin. O'sha nima berilsa tashqarida o'shani nima qilib beradi?
Init qilib beradi bunga. Set qilib beradi. Bu hozir bitta xususiy qoli, ya'ni konstruktor orqali nima qilinishi, DI-ni qo'llanilishi. Bundan boshqa turlari ham bor. Xo'p, qarang, endi ishlatilishda nima qilyapti? Mana dependency tashqariga chiqarildi. Ya'ni mana bu new qilib yaratdi mana spell checkerni va text editorni ham new qilib yaratib, bu yoqqa berib yubordi. Nimani? Spell checkerni. Bu buni implement, agar bu o'sha aytganimdek abstraction bo'ladigan bo'lsa bu narsa, turli xil implementatsiyalar bo'lishi mumkin. Bu oddiy Java'da hozirgi misol, springsiz Java'da sizga misol. Bu yoqda spring yo'q. Prosta dependency injection'ni Java'ni o'zida qanaqa bitta misol keltirilgan. Bu yoqda mana constructor based injection bo'lishi mumkin, setter injection yo'lmasam, service locator orqali yo'lmasam, property dedi uni autowire orqali o'shalar. Bu yoqda boshqa ko'rinishlar ham bo'lishi mumkin. Так, endi mana yana bitta misol ko'rsatilgan, yaxshiroq yana sizlar nima qilish uchun misollar xilma-xilligi bor bu yoqda. Yaxshiroq his qilish uchun qarang, mana store degan class ichida mana item degan tushuncha bor. Bu item degani mana, demak, bu nima qilinganiga qaraganda bu interface yoki bo'lmasam nima bu? Konkret nima anomas. Turli xil nimalar bor, abstraction bu. Bu yoqda mana nima qilgan bu yerda new qilib konkretni implementatsiyasini berib ketgan, to'g'rimi? Impl 1ni. Bu title strong nima bu? Ani bog'langan title coupled bu. Loose coupling emas. Endi keyingi misolda mana nima qilingan? Konstruktor orqali tashqaridan berilgan, unga nima berilsa o'shani bu yoqqa set qilyapti mana. Tashqaridan berilgan narsani set qilyapti. Так, bu bo'yicha savol bormi? Bu misol bo'yicha. Bu yoqda hozir spring yo'q, Java'ni o'zida ko'rsatilgan misol bo'ladi. Mana shular. Siz menda bitta kichik savol bordi. Misol uchun, birinchisida tashqaridan kelgan itemni o'zidagiga bunday bir assign qilmayapti. Shunchaki o'sha store klassni chaqirganda o'zidan ana bittada shu itemdan ana implementatsiya qildi. Ikkinchisida esa tashqaridan kelgandikini qildi. Birinchisida strong coupling bo'ldi, ikkinchisida ham shunaqa strong couplingmi yoki esa ana connect ana o'sha connectionda ozgina farq bormi? Unda loose coupling bu dependency injection degani o'sha decouple deydi, ya'ni nimani ajratib tashlaydi? Ajratadi. Ajrashadi. Ajratadimi? Ya'ni bog'liqlik qolmaydi. Ya'ni qarang, item degan tushuncha bu, to'g'rimi? Ichida kelgan. Endi buni turli xil implementatsiyalari bo'lishi mumkin-da bu. Mana bu yoqdagisida impl 1ni faqat berganda mana bu klassning ichiga. Parastiling impl 2si ham bo'lsa, uni qanaqa qilib nimasini berasiz bunga uju? Bunga anu qila olmaysiz. Mana bu case-da siz mana bu yoqda mana bu yoqda buni nimasini create qilganingizda mana bu ko'rdik-ku. Qarang, mana bu yerda misol bor edi. Mana bu yerda mana qarang. Ikkalasini ham mana create qildik tashqarida. Create qildikdi. Keyin bu yoqdan berib yubordik ichiga. Bu hech qanaqa bog'liqlik emas.
Ben bitti hazır. Ben bunu SC2 buluşum mümkün. Bu başka obyekti buluşum mümkün. Ben başka bir implementasyası buluşum mümkün. Spell çektirmez, başka çektir buluşum mümkün. Onu yan bir varış mümkün. Bana bu case'de, ben bu ikinci case'de. Çünkü farkı yok. Bu bilmiydi. Nima qilayotganini. Ben taşkardan keldimi dedi. Ben setki beraman bo'ldi dedi. Menga farkı yok dedi. Ben bu narsa nima bilan ishlayotganini bilmiydi bu. DI'nin ma'nosi shu. Bu abstraksiya. Yani ben bir her doim abstraction bo'lish kerak. Kelgan narsani setki beradi bo'ldi. Hop. Yana bir misol ko'ramiz, sizlar tushunarli bo'lishi uchun. Misollar bilan davom etamiz, yana ko'raramiz hozir. Bu bo'yicha hozir tushunarlimi, Muhammad? Da, tushundim. Tak. Xo'p, yana hozir misollarda yana tushunarli bo'ladi, xudo xolasi. Tak. Xo'p, endi qarang. Biz hozir endi Spring'da qanaqa bo'ladi desa, Spring'da qanaqa bo'ladi desa, IO container degani biz o'sha ettik, biz obyektlarni yaratishni, ularni life cycle'ini bilan shug'ullanadigan tushuncha bu dedik, to'g'rimi? Ya'ni biz obyektni create qilishni tashqaridagi frameworkga berib yuboramiz dedik, to'g'rimi? Va uni inject qilamiz dedik, DI orqali dedik. Ya'ni yo'q bu yo'q bu o'sha obyekt yaratishni, binlarni yaratishni nimani ichida qoldirmaydi, o'sha klassni ichida qoldirmaydi, tashqarida inject bo'ladi. Buni Spring yo'q konteyneri bor, ya'ni binlarni create qilishni va ularni life cycle'ni kontrol qiladi. IO container deydi buni. Bizada bu application context amalga oshiradi buni. IO container application context. IO container bu application context bizning Spring case'imizda. Uni turli xil implementatsiyalari bor. Web uchun hozir biz o'sha web application context yo'lmasam boshqa implementatsiyalar ham bor stand alone uchun file system xml application context va mam class bazasi bor. Xo'p, endi qanaqa mam xml based o'zi configurationlarda configuration springda ikki xil bo'ladi, metadatani config qilish. Demak, xml orqali bo'ladi va annotation based bo'ladi. Biz o'sha ko'proq qulayi, o'sha modernni, demak, ko'proq annotatsiyalar bilan ishlaniladi ko'proq. Lekin ba'zi bir proyektlarda XML configurationlar ham bor, o'zini yarasha qulayliklari bor bo'lgan uchun. Demak, application context demak mana shunaqa ko'rishda buni nimani instansini yaratish mumkin ekan. Xo'p, endi qarang. Misollar ko'rishda davom etamiz. Tak, men bu yoqda mana. Xo'p, demak ikki xil ko'rinishi bo'lar ekan aytdik, to'g'rimi? Xo'p, bu hozir annotation based configurationda qanaqa bo'lyapti. Qarang, men bu yerda mana config degan konfigurasiyani yaratgan, configuration degan annotatsiya bor. Mana shu config uchun berib ketiladi, ya'ni configuration yaratayotganlaringizda. U bo'lishi mumkin spring configuration bo'lishi mumkin yo boshqa binlarni yaratayotganda binlarni, demak, mana shu configuration annotatsiya kerak bo'ladi. Va biror bir joyda joylashgan bo'lsa, o'shani component scan deb beriladi.
Osha pekkech spring bilish kerak. Qatdan nima qilishni? Qaysi pekkechda bu narsani binini yaratishni, qaysi pekkechdan qidirishni bilish kerak. Ko'rsatilib ketiladi. Xo'p. Endi qarang, mana bu yerda ikkita bin yaratgan, mana engine degan engine deb bin yaratgan, mana bu yerda mana metod xuddi metodga o'xshatib, o'sha metodni ham yoziladi bunda va new qilib, mana bu parametrlari berilyapti. Mana misol uchun ikkita parametr, mana bu yerda engine ning o'zi nimasi bor? Engine degan klass albatta sizda bo'lishi kerak. Mana shu ikkita fildi bilan. Tak, qarang, endi transmission degan ham binni yaratyapti. New transmission qilib, ichidan mana bu bitta fieldini berib ketyapti, set qilib konkretni. Xo'p, endi car deganga qarang, constructor based injection qilyapti. Ya'ni car degan klassda ikkita buni dependensiyasi bor ekan. Ya'ni engine va transmission degan ichida nimasi bor buni? Ikkita klassi bor, ya'ni ikkita klassga bu depend bo'lgan, dependensiyasi bor. O'shalama tashqaridan kelganda set qilib beryapti. AutoWired orqali. Bu AutoWired optional hisoblanadi bu. Buni Java emas, Spring 4.1 dan boshlab adashmasam buni qo'ymasangiz ham bo'ladi, lekin qo'yib ketsangiz bu readable bo'lish uchun constructor based injection ni ko'rsatish uchun. Xo'p, endi qarang, mana bu yerda siz mana misol uchun application kontekstdan, demak, kontekstni oldingizda mana bu config'ni berib yubordingiz. Config'ni biz yaratuvdik, to'g'rimi? Configuration mana. Buni bersangiz mana bunga config klassni bu car'ni nimasini yaratib olasiz. Ya'ni sizga tayyor car keladi. Ya'ni get bin desangiz, mana bu get bin degan metodi bor, mana bu application kontekstda keyin klassni bersangiz, car class deb buni berasiz, tayyor sizga nimasini yaratib beradi? Instansini, ya'ni car klassning instansini yaratib beradi. Biz create qilishni hech qatta mana new qilib yaratib o'tirmadik. Carlarning instansini mana shu demak application kontekstdan olish mumkin. Xo'p, demak bu yerda mana o'sha aytilgan mana bu AutoWired mana bu constructor based da mana bu versiyadan boshlab aytib o'tganim o'sha 4.3 version ekan. Construct based ni demak qo'ymasangiz ham bo'ladi. Xo'p, davom etamiz. Endi xuddi shu hozirgi narsani mana bu configuration bor edi-ku. Mana bu narsani, mana bu ikkita configurationni hozir car bilan config'ni biz hozir annotation based ni ko'rdik. Endi xuddi shu narsani XML based dagi qanaqa bo'ladi? Bunda ham o'sha XML fayl yaratiladi. Va o'shani ichida mana bu bin deb turib berib ketish kerak bo'ladi, misol uchun ID'si, demak mana car'ni beryapmiz class deb. Mana bu yerda engine deb class'ni beryapmiz ID'si va transmission deb class'ni beryapmiz ID'si bilan. Va mana bu yerda value'larni beryapmiz. Mana bu yerda mana uni value'si, uni value'si va buni mana bu demak reference'da mana bu ikkita dependency ku bular. Mana bu yoqda inject bo'ladi bular mana. Mana bu ID'si bo'yicha mana referenslar ID engine transmission ID mana bu bo'yicha. Buni demak Spring o'zi tayyor inject qilib beradi. Mana bitta bir ko'rsatib ketganmiz.
constructor based nima orqali constructor injection bo'lsin deb ketganmiz. Xuddi bu yerda biz mana buni AutoWire constructor ustiga qo'yganimizdek. Hozir boshqa metodlar ham bor, setter based, yomasam property based. Shuning uchun hozir biz faqat constructor based injectionni ko'ryapmiz. Ya'ni DI ning constructor based injectionni ko'ryapmiz. Bu demak bizda XML based nima ekan? Buni ishlatilishi xuddi shunaqa endi. Boya nima deb olgan bo'lsak, hozir XML configuration bo'lgan paytda siz class based XML nima implementatsiyasini olasiz. Bunda уже va xuddi karni kontekstdan get bin qilib create qilib olasiz instance'ini. Так, davom etamiz. Endi hozir biz constructor based'ni qaragan bo'lsak, endi setter based injection'i ham bor buni. Endi boshqa misol keltirdim. Yaxshiroq real case'larda biz hozir proyektlarda ishlatishni boshlaymiz mana shunaqa case'larni. Message service boshqa ish qilib mana shularda shu patternlarni siz shu qo'llashni bilishingiz uchun. Demak qarang, setter based uchun boshqa misol keltirdik. Bu yoqda qanaqa misol? Demak, buni tushuntirish uchun keling mana mashum servislar berilgan bo'lsin, misol uchun message servis berilgan bo'lsin, uning ichida bitta metodi bo'lsin mana send message degan. Va o'sha demak, parametri o'sha string type'da bo'lsin. Endi message servisdan tashqari, message servisdan tashqari bizda email servis va SMS servis degan ham servislar bo'lsin ikkita. Va message servisni nima qism bu? Bu konkret servislar, to'g'rimi? Email. Demak, message servis buni implementatsiya qilgan bular. Message servisni implement qilgan. Demak, buni email servis demak email jo'natadi, SMS servis SMS jo'natadi. O'ziga xos mana bu просто bu yerda cout qilib qo'yganmiz. Kelgan messejni cout qilib beradi. Siz bu yerda konkret implementatsiyasini yozishingiz mumkin. Mana bu yerda emailni o'sha jo'natish qanaqa jo'natilish kerak bo'ladigan bo'lsa, yo'lmasam o'sha telefondan messejlarni jo'natadigan bo'lsa, Java orqali siz bu yoqda o'shani konkret yozishingiz mumkin. Biz bu yoqda cout'ni yozib qo'ydik faqat. Endi qarang. Bu yerda mana interfeysni beruvdik. Bu abstract, bu yerda demak, bu konkret implementatsiyasi bo'lgani uchun bu yoqda komponent deb ketasiz. Komponent. Biz shu paytgacha servis controller nima edi? Oxirgi sani bazalab eshitganim. Repository. Repository deb ketganmiz, ha? Uchtasini ishlatuvdik. Controller, servis, repository. Endi mana shu bu kattaroq, teparoqdagi tushuncha bu komponent. O'shalarni o'rniga siz komponent deb ketsangiz ham o'z aslida ishlayveradi hammasini o'rniga. Lekin readable bo'lishi uchun, informativ bo'lishi uchun biz repository, controller, servis deb ketamiz. Albatta endi ba'zi farqlar bormi? Hozir bizani keysimiz uchun ishlayveradi. Lekin aspect oriented o'sha nimasida aspektlar bilan ishlaydigan joylari bor. Ularda ba'zi bir o'ziga yarasha joylari bor. Aytmoqchi bo'lganim, mana bu komponent degani o'shalarga o'xshash annotatsiya bu. Ularni o'rnini bosib biladi o'sha servislarni o'rniga buni yozib ketsangiz ham bo'ladi. Ishlayveradi hozirgi keysingizda. Demak, email servisga komponent deb ketasiz.
SMS servisi ham komponent deb ketasiz. Endi qarang, buni ikki xil nimasi bo'lgani uchun, ikki xil implementatsiyasi bo'lgani uchun ma'mun nomini, binni nomini SMS servisi deb yozib ketyapti konkretni. Xo'p. Endi qarang. Bizada yana bitta nima bo'lsin? SMS sender degan komponent bo'lsin. O'zi aslida bu komponent servis bir xil narsa. Siz mana bu yerda mana bitta oldingida mana bu yerda servis-ku, o'zi komponent deilgan, bu yoqda lekin servis deb yozib ketsangiz ham bo'ladi. Lekin общий mana shu tushunchalarga komponent ishlatiladi bunaqa nimalarga. Hop, keyingi tushunchamiz bizda konkretni o'sha message sender degan komponent bo'lsin, servis bo'lsin, ya'ni komponent. Bu demak, bizda bu sender mana bu servisni inject qilgan mana. Endi bu yoqda nima bor bunda? Metodi bor. Ya'ni setter. Setter mana bu narsani setter orqali set qilyapti. Tashqaridan kelayotgan boyagi konstruktor orqali qilib qo'ydik-ku avtovayringni. Endi bizlar xuddi mana bu narsaga setterni yozdik, mana bu field uchun setter yozdik. Oddiy setter metod bu. Va unga faqat avtovayr annotationni yozib qo'ydik inject qilish uchun. Ya'ni mana bu narsani spring o'sha io container kelgan message servisni message senderga inject qilib berish uchun. Bu yoqda mana qualifier degan annotatsiya bor. Bu именно o'sha email servisni instansini inject qilib beradi. Ya'ni ikkitasi bor edi bizda, to'g'rimi? Message servis ikki xil turi bor edi bizda. Mana bu yerda. Message servisni mana ikki xil message servis ikkita klass implement qilgandi, to'g'rimi? Bu bilish kerak-ku qaysini inject qilishini. Mana bir xil tushunchaning ikki xil implementatsiyasi bor. Mana biri email servis, ikkinchisi SMS servis implement qilgan. O'sha mana bu yerda mana siz bu yerda mana siz inject qilayotganda bilish kerak-ku mana qaysisini inject qilishini. Biz mana email servis desak, mana qualifier orqali, annotatsiya orqali bu yerga o'sha message servisini inject qilib beradi. Va mana bu yoqda setter based dependency injection deb ketilgan, shuni print qiladi. Va ikkinchi metodi prosta ikkinchi metod emas, bu setter edi, ichida bitta metodi bor. Demak, send message qiladi, messageni send qilyapti. Mana bu nimaning ichidagi send messageini call qilyapti, messageini berib yuborgan holda. Endi qarang nima bo'ldi? Mana demak qualifier nima ekanini hozir aytdik, ya'ni qualifier bu o'sha message servisni konkretni siz SMS servis desangiz uni oladi. Email servis desangiz uni oladi. Demak, qaysi kerak bo'lsa, uni inject qiladi bu. Bu yoqqa. Qualifier shuning uchun kerak ekan. Chunki bizada 2-ta, 3-ta implementatsiyasi bo'lishi mumkin. Mana message servisni 2-ta implementatsiyasi bor dedik. SMS, email servis, boshqa klasslar ham uni implement qilishi mumkin. Endi demak, mana bu application config'da, demak configuration class orqali scan
Osha boyama ettik. Qayerdan binlarni create qilishini bilish kerak. Ya'ni qaysi package'da turgan bo'lsa, o'shani berib ketiladi. Scan qiladi, o'shalarni binini yaratadi. Xo'p. Mana men bu yoqda yozib ketilgan configuration nimaligi, bu nima uchun kerakligi. Xo'p. Mana bu yoqda qana qilib boyagi narsani test qilish nima qilingan? Mana bu yerda mana stringda message yozilgan. Application kontekstda mana create qilib oldik. Va mana bu bizada nima edi bu interfeys edi bu, to'g'rimi? Bunga mana application kontekstdan get bin qilib mana bu message senderni berib yubordik. Mana bu bizda nima edi bu? Message sender komponent edi, to'g'rimi? Message sender mana. Message sender bu komponent edi. Demak, buni berib yubordik. Manbetda va nima qilyapmiz? Message senderni send message'ni chaqiryapmiz. Bu yoqda biz nimani mana hozir nima chiqadi bizda? Qaysi implementatsiyasini olgandik biz boya? Biz qualifierda email servisini olgandik, to'g'rimi? Mana qualifier orqali email servisini olgandik. Demak, setter based mana bu chiqadi va good morning, have a nice day degan сообщение chiqadi. Mana bu yerda. Так, bu bizda setter based dependency injection. Bu yerda mana bir necha nimalar bo'lishi mumkin. Multiple dependencies bo'lishi mumkin injectionlar. Hop, qarang, bunga misol mana berganman bu yoqda. Mana mas demak, message service ikkita bo'ladigan bo'lsa, SMS servis, message servis bo'ladigan bo'lsa, demak buni qualifier orqali mana bunga emailni, mana bunga esa hech narsani bermasa nomi bo'yicha oladi, mana bu yerdagi nomi bo'yicha. Demak, agarda siz nomini berishni xohlamasangiz, field name bo'yicha oladi mana. Qarang, mana bu yerda field name bo'yicha oladi. Bu yoqda mana ataylab ko'rsatilgan email servisni demak bu nom emas, mana bu yerda qualifier orqali olinishini. Bu demak qayerda berib ketilgan bizda email servis? Nomi bin yaratilayotgan joyda berilgan. Bin yaratilayotganda ustiga beriladi mana. SMS servis yo'masam qani. Bunda endi SMS servisni buni ustiga berib ketgan, bunga bermagan, to'g'rimi? Lekin o'sha mana men bu yoqqa bersangiz email servis deb mana shu nom bo'yicha oladi. Sizni mana bu yerda hozir SMS servis mana buni nima bo'yicha oladi? Tushunarlimi bu? Ya'ni yoki field name yo bo'lmasam mana buni berganingiz bo'yicha oladi. Xo'p. Demak demak keyingi misolmidi bu hozir? Uzr. Buni mana bu bir necha o'sha nimani qarayotgandik-a? Qana qilib bir necha nimasi bo'lsa,
message servis bo'ladigan bo'lsa, uni set qilish bo'yicha, ya'ni qualifier orqali set qilish mumkin. Mana bu yerda demak, ya'ni siz SMS senderingiz ichida bir necha servisi bo'lishi mumkin. Shuni misoli ko'rsatilgan bu yerda. Hozir shunda qualifier de ichiga mana email servis degan oldik. Bill name'ni kichkina harf bilan yozib qo'yladim shunda. Bu yoqda qarang. Mana buni ko'rsatgan, mana bu yerda ikkitasiga mana bunga nimani o'rnatadi? Bunga SMS'ni o'rnatadi, bunga message'ni o'rnatadi. Mana misol uchun siz ishlatishingiz mumkin-ku, mana misol uchun message senderni ichida o'shani message senderni qatgadir inject qilasiz-da mana bu test qilgan joyda. Mana misol uchun faqat hozir bu yerda biz message senderni o'rnida getbin qilib nimani oldik-ku? Bu yerda hozir o'sha email servisini olgan bo'lsa, bir nechtasini siz xohlasangiz o'sha ham buni ham uni ishlatish kerak bo'lib qolishi mumkin-ku, to'g'rimi? O'sha case'da nima qilasiz? Buni siz set qilib bilishingiz kerak-ku, to'g'rimi? Mana ikkalasiga mana message senderingiz ichida ikki xil narsa ham bo'lish kerak. Ham messajni, ham SMS, ham emailni, ham emailni, ham messajni send qilish imkoniyati bo'ladigan bo'lsa, shunda siz xohlasangiz unga emailni, xohlasangiz SMSni set qilishni imkoniyati bo'lish kerak. O'shanda ikkitasiz anoni ikkita fieldga ikki xil implementatsiyani set qilishingizga to'g'ri keladi. Bunda qualifierni ishlatasiz. Qualifierni ishlatasiz. Manba orqali, demak, siz boya binda nomini berib ketuvdingiz. Buna qilsangiz o'sha bin nom bo'yicha set qilib beradi. Bin nom bo'yicha set qilib beradi. Agar uni bermagan bo'lsangiz, mana bu yerda property name bo'yicha oladi, uni set qilib beradi. Ha, bo'ldi shular. Xo'p, va bu yoqda mana nima ishlatishi ko'rsatgan. Test qilgan mana bu yerda. Nima chiqishini mana ko'rsatgan. Setter based mana birinchida injection, mana bu yerda setter based injection 2 chiqib, mana bu ikkalasi ham ishlaganini ko'rsatgan. Ustoz, bu yerda masalan qualifier yozib ketish best practice bo'yicha qualifier yozib ketish yaxshimi yoki masalan message service'da bizda message service'da implement olgan SMS bilan email servislarimiz bor. O'sha nomlari bilan yozib ketish ma'qulmi? Qaysi biri best practice da yaxshiroq o'zi? Uni yozsangiz bo'ladi, qualifierda muammo yo'q, yozaverasiz. Qualifier o'sha chunki bo'shani ishlatish uchun kerak. Chunki uni faqat nomiga bog'lab ketsangiz, bu nima bo'lishi mumkin-da, har doim ham qulay bo'lmaysiz-ku, mana hozir ikki xil bir xil hozir message servisini nima qilyapti-da? Xil nom bo'yicha beryapti-da? Ana bo'lishi mumkin. Sizga qualifier qulayroq-da, qualifierni ishlatish o'sha binlarni qaysinga siz aniq bilasiz. O'sha mana shuni binimni set qilyapman deb. Ya'ni okay, qualifierni ishlatish bu yaxshi. Yomon nimasi yo'q. Demak, hozirgi biz ko'rganimiz mana setter based injection edi. Setter based ikkita mana setterni ishlatgan. Ikkita mana setterni ishlatgan. Ikkitasidan bittasida mana bu message mana bu turibdi, to'g'rimi? Message servisini set qilgan, SMS servisini set qilgan.
Doğru mu bana? Bittesi ya bana. Bunu ikincisi ya mesajını set kılıyım. İkkalesi hem setter metod. Doğru mu? Afterwired annotation'ını işlet. Bu boyunca saval yok mu? Bunların hammasını, hamma demek bu şey görüş gereği buladı. Bunlar seri özün derseler, bunları işletiş hamma biliş gerek. Sizi Kanada middle developer liginizi biliş için maaşlarını işletişi biliş gerek. Adli nime yazmaz, maaşı o Spring'in küçüğünü sıkılış için maaşlarını işletiş biliş gerek. Sıfası, hammaga oşa vazifa boladı, oşa aynen bizni nimada hazır bunu push kılmayımız, anı bu özgârışlarını maaşı SMS, maaşı logika bizde hem var, maaşı message sender degen logika bizde hem boladı. Fakat bunu oşa kaysı adaşmasam hamma nimada var bu anı. Hamma modulda var. Oşala koşuş gereği buladı. Şimdi kimde kanaka buluşunu bir oylap görüşleriniz gerek. Bitta servisten faydalanırken yakış. Lekin sizlerden talep kılınadığı yönlerse hamma bunlarsanı bilişi işletiş gereği. Yani bir 2-3 gün 3-4 gün içi de bemal ol. Bunlarsanı bir görseyizle. Lekin kimge şu logika çüken bolsa bunu kılışı kereği boladı. Adaşmasam hazır bunu üstüde Beksat işle attılar. Ula kıladı bu maaş. SMS logikasını. SMS mas mesaj logikasını. Send kılış üstüde işle attılar. Lekin kol gelirlerim bu narsanı kak üge vazife boladı. İşletip görüşü kereği boladı. Hop, devam etmemiz, vaktimiz sağol kem kol yaptı. Şimdi üçüncü turu var, Spring'de demek. Üçte Dependency Injection turu var iken, DI'ni, birincisi Constructor Based, ikincisi Setter Based, yani Method Based, ya ki bu olsam Setter Based dedi onu. Kılınamlanışı var. Ve üçüncüsü turu, bu Property Based dedi. Property based yani ya ki bu masan field based dedi. Bu kanaka boladı deseniz bu mana afterwired annotation orqali boladı. Mana xuddi şu boyagi hozirgi case'imiz osha servislar bor. Mana osha komponentlar ikkita demek SMS email servis va SMS servis ha. Mana komponent nomi berib ketilgan va mana bu mana SMS senderda farqi AutoWire orqali set qiladi. Biz shu paytgacha sizlarda sizlar hozir servis layerda logika yozishni boshlagan bo'lsangizlar, siz mana shuni ishlatish bilan misol ko'rsatdik sizlarga. Demak, case'lar bo'ladi. Biz farqlarni hozir o'rganmaymiz. Ya'ni bularni qaysi case'da qaysini ishlatgan ma'qul, qaysi qachon qulay degan savollar hozir biz ko'rmaymiz. Keyingi darslarimizda biz ularni o'sha sekin-sekin o'rganib boramiz. Hozir biz tushunishimiz kerak bo'lgan narsalar mana shu umumiy tushunchalar va yokni, yok container, DI, mana tushunchalarni bilishimiz kerak bo'ladi. Application context nima? Va bularni ishlatishni bilishimiz kerak. Demak, qarasangiz, biz faqat mana bu qualifierni ishlatmagandik, to'g'rimi? Lekin AutoWired qilib servislarni qatta ishlatyotdik. Biz controller klasslarda inject qilib ishlatyotdik, to'g'rimi? AutoWire orqali. Yo bo'lmasam repozitoriy binlarni servisda ishlatyotdik. Yo bo'lmasam servis
niçin de servisini inject kılıp işlet otudik. Bu field based, yani property based injection hesablanadı. Bu. Bunga demek oşa bunun için demek nimeken aftawired bo'lishi şart. Anu nimada biz nima qildik-ku? Konstruktorda qo'ymasan ham bo'ladi deyotdik-ku, ha? Lekin bunda qo'yishimiz kerak bo'ladi. Bu holatda. Mana ikkinchi servisni ham men inject qilgan. Ikkalasi ikkita narsani nima qilib beradi? Inject qilib beradi. Ikki xil instance'ni yaratib beradi. Bunda message servisini yaratib beradi. Masa qarang, bir nima narsa? Abstract narsa. Interface. Birincisida message servisini instance'ni, ikkinchisida SMS, ya'ni mana bu emailidan bu message servis. Bunda esa SMS servisini instance'ini inject qilib beradi. Va mos ravishda mana bu send message'ni ichida o'zini metodlarini chaqiradi mos ravishda. Demak, bu demak bizda o'sha nimaga misol edi? Property injection'ga. Xuddi shunaqa boyagidek qualifier orqali nima qilish mana ko'rsatilgan va component scan qayerda turgan bo'lsa shu package'ni berasiz. Configuration notation ishlatasiz. Shu narsalar. Testingda mana ishlatib ko'rsatgan hozirgi xuddi constructor setter based da qanaqa bo'lsa, bu yerda ham shu case'da demak message sender'ni application kontekstdan get bin orqali nima qilib oldi? Instance'ni yaratib oldi va message'ni send qilyapti. Так. Demak, ekranga demak bu yoqda nima chiqishi mana ko'rsatilgan. Bu yerda mana email servis inject bo'lgani. Bu yerda esa SMS servis inject bo'lgani ko'rsatilgan. Va ekranga bu chiqishi mumkin konsolga. Demak, sizlar bilan tanishmoqchi bo'lgan narsalarimiz bugunga shular edi.